assalomu alaykum dangal loyihasi navbatdagi son bugungi mehmonimiz shohruh gadoyev bo'ladi ancha tanaffusdan keyin va nihoyat suhbat qurishga muvaffaq bo'ldik shohruh aka kelganingiz uchun rahmat xush kelibsiz assalomu alaykum sizga ham chaqirganingizga ham sizga rahmat aha tayyor bo'lsangiz e intervyuni boshlaymiz va bugun manimcha yaqin bir soat ichida e nafaqat karyerangiz balki sizni shaxs sifatida ham ochib berishga harakat qilamiz bu adashmasam birinchi video intervyuingiz да sizni hmm. chaqirdingiz shunga birinchi dangalo o'zi har doim shu shunga harakat qilamiz xudo xohlasa birinchi va karyerangizda va undan keyin ham eng zo'r intervyu bo'lib qoladi xudo xohlasa xudo xohlasa danyor mirzala qosimovni любим futbolchisi degan gap xafa qiladimi qilmaydimi sizni yo'q xafa qilmaydi nimaga nimaga xafa qilish kerak yo endi bu baribir qaysidir ma'noda uh, kimgadir tegib ketishi mumkin kimgadir uh, kimnidir xafa qilishi mumkin qaysidir bir futbolchini uni любимчи bu murabbiyni yoki bu murabbiyni любимчи desa hamma har xil qabul qiladi hamma har xil qabul qiladi to'g'ri aytasiz nima uchun xafa bo'lmaysiz bu narsadan xafa bo'ladigan gap ham aytishmayaptiyu наоборот lчи deyapti sizni xursand qilib uh, qo'yishyapti siz nasaf akademiyasi tarbiyalanuvchisisiz va uh, sizni nasafda taniganmiz aynan o'sha ro'ziqulberdiyev davrini boshlanish erasiga to'g'ri keladi sizni kashf etilishingiz juda tez ko'zga tashlangan qisqa muddatda terma jamoalar va e'tibor bergan bo'lsangiz shu tendensiya davom etyapti mana o'n yil bo'ldi shu narsaga hozir ham nasaf terma jamoada flagman jamoa bo'lib turibdi barcha super ligamizni grand jamoalariga e'tibor qaratsangiz nasaf bor va buni siri nimada buni siri shu nasafda bundaq olib qaraganda fundament yaxshi ularda e ularda to'g'ri ish ketyapti deb o'ylaymanda hammasi o'z joyida boshqa klublarni akademiyasi noto'g'ri ishlayaptimi nimaga ulardan chiqmayapti bunaqa ko'p ijrochi masalan mundoq olib qaraganda ro'za aka почти man o'shanda dublda yoshlar nimasida o'ynaganimda ro'za aka оsnoвadagi asnova treneri dimyanenka bilan yordamchi edilar masalan dublda o'yinlariga kelardilar ro'zakani o'zi akademiyani o'yinlariga hamma o'yinga o'zlari borardilar masalan hamma o'yinni qoldirmasa qanaqa o'yin masalan yoshlarniki o'n yo o'n to'qqiz yo' o'n sakkiz u paytda masalan yoshlar ligasida dubl faqat hokim kuboklari bo'lardida hmm. o'shanda ro'za aka manimcha hamma o'sha qanaqa o'yinchi borligini qanaqa yaxshi sifatlarini ko'rib boshidan ko'rib manimcha shu ishni işte, yo'lga qo'ygani uchun manimcha hozircha nasabda shunaqa ishla işte demak akademiya bilan birgalikda bir bir ro'ziqulberdiyevni ham mehnati bor bu yerda да да bu eng katta rol manimcha ro'za akada deyman nasafda juda yorqin boshladingiz karyerani va mani eshitishim bo'yicha ancha qiynalgan oiladan chiqqansiz va birdan katta pullar atrofingizda kerak kerak emas odam ko'payib ketib qolmadimi o'sha paytda chunki siz judaham tez ko'tarildingiz futbol tilida aytilganda shu ma'noda chunki sizni oyliklaringiz ham bir necha marta oshb ketgan ekanda ketma ket maoshiniz yo'q manda сразу oshib ketmagan oylik maoshim o'shanda ham ro'za aka сразу oshirmaganlar o'shanda ham to'g'ri qilganlar deb o'ylayman masalan manda oylik maoshim ozgina masalan qanchadir million so'm bo'lgan bo'lsa и yilmi o'shani bir million mana e shunaqa ko'targanlar и сразу ko'tarmaganlar o'shanda ham yo'q lekin g'alaba pullarida baribir yo'q g'alaba pullarida hamma singari man ham masalan shunaqa yuz foiz olmasdim sakson foiz yetmish foiz mana shunaqa chuki yoshmanda to'g'ri yoshsiz lekin maydonda o'sha kattalar bilan birdek yugurgansiz birdek mehnat qilgansizku va o'sha pul ham o'sha davrda siz uchun baribir katta pul bo'lgan yo'q katta pul bo'lganda balkim tez masalan ko'plar pulni buncha katta pulni ko'rib bo'lib сразу o'zgarib ketmasin yulduzli kasallikka chalinmasin degan maqsadda shunday qilgan bo'lishlari mumkin o'sha nasaf yillarida nasafdagi yillaringizni eslasangiz birinchi hayolingizga keladigan uchta narsa nima nasaf yillarimni eslasanmi nasafdagi yillaringizni eslang va birinchi hayolingizga kelgan uchta narsa nima yaxshi xotiralar qolgan shuni uchtasi nd xotirani aytib berish shart emas nima keladi xayolingizga o'sha yoshligingizni eslasangiz birinchi futbolga kirib kelgan paytingizda professional futbolga professional futbolga kirib kelganimda pona futbolga kirib kelish o'zi boshqacha narsada shunga masalan nasab dubliga o'tdim и boshqacha hayot o'zgarishlar boshlanadi manda uerda uchta narsadan ko'p narsalar qolib ketganda сразу o'ylaydigan bo'lsam yaxshi xotiralar yomonlari ham yomonlari ham yaxshi do'stlar kollektivlar yaxshi <muchos> xotinlardan biri biz kubok olgan yilimiz o'zbekiston kubogi finali jizzaxdaoti и man birinchi o'ynagan osiyo chempionlar ligasi bu o'sha istiqlolda bo'lgan ozoiyda istiqlol bilan o'yinda o'sha <muchos> emotsiya keyin biror bir o'yinda his <muchos> qildingizmi shunaqa emotsiya yo'q hozircha his <muchos> qilgandirman lekin u boshqacha birinchi nima bunaqa ko'p muxlislarni ichida man birinchi o'ynashimdi savol shundan iborat mana nasaf baribir yorqin xotiralar bilan eslanadiyu у lekin vaziyatga real qaraydigan bo'lsak jamoadan ketishingiz biroz janjalli bo'lgan ekan endi bilaman janjalli bo'lmagan o janjalli bo'lmagann deysiz hozir lekin man xohlardim shuni batafsil aytib berishingizni chunki bu savolni sizga hech kim bermagan hali janjalli bo'lmadi desam ham bo'ladi chunki lekin janjalli bo'ldi desangiz ham bo'ladi lekin ha jd katta emasda hop mayli lekin siz mana man уже o'zimni boshqa chempionatda boshqa nimada sinab ko'rish xohlashni boshlagandim уже o'sha şey yillar oxirlarida okay. keyin keyin shunaqa vaziyat bo'ldi ketishga qaror qilgan paytim ruxsat berishdi bo'ldi ketdim man aytib <automatically> bering <com> <speaking> shu <in the> versiyami boshqacharoq endi man <language> aytib bersam mandan <speaking> intervyu <language> olishingizga <speaking> in to'g'ri <the> keladi <language> siz <speaking> qana <in the language> sizga qanaqa nima nimahop man mani bilishim bo'yicha ivan mani bilishim bo'yicha Ə, siz juda ham ketishni xohlagansiz jamoa juda ham ketqazmasligini xohlagan sizni ushlab qolish uchun barcha ish qilishgan siz ketish uchun bar barcha ish qilgansiz va yakunda nasafni qo'pol qilib aytganda norozi qilib ketgansiz yo'q norozi qilib ketmaganman xafa qilib ketgansiz xafa bo'lishlari mumkinda shu shu narsa to'g'ri lekin hop norozi qilmagan yana siz ə, man aytmoqchi bo'lganim siz juda judayam odobli yigitsiz man futbol atrofidagi insonlardan eshitishim bo'yicha va'dasiga vafo qiladigan va aynan sizdan mana shunaqa narsa ular qabul qilgani balki og'irroq botgandir ularga sizga bir narsani aytadigan bo'lsam o'sha yili ko'p futbolistlarni kontrakt tugayotgandi ho tugayotgan yili masalan bir oy qolgan bo'lsa o'ha kelishgan holda masalan futbolistlar bilan bo'ldi ketamiz ketamiz deb gaplashgandik sizga o'zbekiston boshqa jamoasidan taklif bor edi bor edi bunyodkordan bor edi lokomotivdan adashmasam adashmadingiz i o'sha yili man o'zimni boshqa chempionatda shu narsaga qaror qilganman men ketaman bo'ldi ular qanaqa qabul qiladi bilmayman deganman hop и bular bu narsani masalan ketyapti bular akademiyada chiqqanmanu ular shu narsaga tayyor bo'lishmaganmi bilmadim yoki siz rad javobi berishingizga tayyor bo'lishmaganmi ha lekin qarangda mana aynan o'sha yili ketgansiz va karyerangiz o'xshamagan ya'ni karyera demaylik o'sha mavsumlaringiz o'xshamagan legionerga aylangan mavsumingiz masalan muharraqqa aytaylik bahrayn bahrayndagi va bu qisman nasafni xafa qilib ketgn bilan bog'liq deb o'ylaysizmi o'ylaysizmic ichingizdan o'tganmi o'tmaganmi shu narsa yo'q nimaga man qilgan ishimdan hech qachon asuslanmayman yo' bu inson xarakteri yeah. lekin baribir odam o'zi bilan o'zi suhbatlashganda o'ylaydiku masalan juda ko'pchilik aytishi mumkinda bu shunaqa qilib ketdi o'shaning uchun o'xshamadi bahrin chunki siz primigizda ketgansiz bahrainga bu eng pik formada orqada ham oldinda ham ikkita ikkita zonani bir o'zingiz yopadigan paytingizda ketgansiz va adashmasam to'qqizta o'yin xolos yo'q man kontrakt olti oy tuzilgan manda o'sha to'qizta afrika oyen... kubogi uchun tuzilgan o'sha yerda o'ynaganman gollar urganman ну ko'plar shunaqa o'ylaydi norozi qilib ketgan deb o'ylaydi rostdan lekin man o'shanda ru'za akani oldiga kirib xayrlashib yaxshi nima bilan ketganman rahbariyat bilan rahbariyat bilan ham endi bu hozir yolg'on informatsiya bo'lib qoladida hozir siz bu yo'q u man u payt rahbariyat o'zgargandi yangi rahbariyat да yangi rahbariyat o'zgargandan keyin ular ochiq aytaman rahbariyat o'sha tepadagi rahbariyat meni ko'p yugurtirishgan hujjat masalasi hujjat masalasi bo'yicha shunda mandan ozgina jahlim chiqqan man mm -hmm. Ma faqat ro'za aka bilan xayrlashib ketganman rahbar bilan xayrlashmaganman mana bunisi endi haqiqatga yaqin bersa bo'ldi ho'p mana oradan yillar o'tdi nasafdan o'sha paytda ketishingiz to'g'ri qaror bo'lganmidi nima deb o'ylaysiz shaxsan men sizdan bundan ancha balandroq karyerani kutgandim o'sha o'sha chiqib kelishingiz o'sha prim yigirma ikki yigirma uch yoshli boladan shaxsan man kattaroq narsa kutgan edim o'zizchi ketishim to'g'ri bo'lgan deb o'ylayman nimaga sababi ketdim keldim o'zbekiston chempionati yana kattaroq uroavenga ketdim boshqa chempionatda janubiy koreyaga да hop nima deb o'ylaysiz balki nasafda qolganizda shu yillar davomida siz ham xuddi nasaf singari hali o'zbekiston super ligasini yutmagansiz balki yutgan bo'larmidinglar nasaf bilan balki siz bunga med yordam bera olgan bo'larmidingiz nima deb o'ylaysiz yordam berardim demak endi oxirgi savol ketganingiz to'g'ri inson yillar o'tib bu narsaga o'n yil bo'lyapti yillar o'tib xatosini yoki qarori noto'g'ri bo'lganini tan olish oson emas yana yuz ming ikki yuz ming uch yuz minglab muxlislar oldi bu oson emas va lekin mana e, shu savolni man, man sizga bersamchi bundan oldingi savolingizga bir gap keldi aytsam bo'la ma? super ligani yutishsa bo'larmidi dedingiz to'g'rimi yordam berarmidigiz dediniz o oradan o'n yil o'tdi lekin nasafa hali super ligani olmadi chempion bo'lmadi balki bo siz bo'lganingizda bo'lardi balki man bo'lganimda ham bo'lmagandachi mani kareram okay. boshqa boshqa taraflama ketgandachi ho'p oh, mana masalan zang... o'sha tarafini ham o'ylash kerakda yo' yeah, albatta chunki ah. masalan oldingi narsani bilganizda hayot boshqacha bo'lib ketardi to'g'ri <laughs> agar bunaqa bo'lishini bilganimda men balki hozir bu yerda bo'lmagan bo'lardim to'g'ri shunaqa gapda <UK kötü bridges> kimdir aytishadiku <abra> <kuhuration> <g profesional> san o'ychi o'ylaguncha tavakkalchi ishini bitiradi deydiyu shunaqa narsa qilib ketganman ha mayli nasaf mavzusida gaplashdik va karerangizda yana bitta katta rol o'ynagan jamoa bor bu bunyodkor bunyodkorda ikki marta o'ynadingiz va ikki xil vaziyatda edi jamoa ikki xilda va hozir tashqaridan qarasak bunyodkor umuman boshqa holatda hozir ho'p ha, birinchi kelishingiz o'sha yaxshi jamoaga kirishib ketgan davringiz birinchisi e, o'sha mavsumlar haqida nima keladi xayolingizda hozir eslasangiz sergey lus u bunyodkor hozirgi bunyodkorga qaraganda ancha kuchliroq jamoa birinchi yil yaxshi xotiralar qoldi va keyin keyin ikkinchi o'rin oldik o'sha yili adashmasam adashmayapsiz manimcha i keyin man qishda belimdan jarohat olib qoldim belimdan jarohat olgandan keyin bir ikki oylar man лечения bo'ldim belimdan qattiq jarohat oldim shamollatganmami bilmadim u juda o'sha yili qiyin o'tdi man uchun ho'p keyin yana bunyodkor buxoro o'ynadingiz jamoalarda va nima uchundir baribir jarohatlar va boshqa sabablar ko'plab masalalar sababli gadoyev o'zini asosiy kozer kartai sanalgan unaqani yo'qotib qo'ydi agressiv hujumga o'tishini nima bo'ldi jarohatlar biroz sizni hadiksirab ehtiyot bo'lishga majbur qildimi e, yoki futboldan sovib qoldingizmi ko'zdagi olov yo'q bo'lib qoldi o'sha yillarni aytyapsizmi shu yilarni karyerangizda biroz pasayish boshlangan yillar o'sha yillari shunaqa man jarohatdan keyin и manda o'yin praktikasi и mana shu jarohatlar sabab и manga bo'lgan ishonch trenerlarda kamayib ketdi bo'ldi sindi de bu deb yo'q sindi deb de emas qanaqa desam ishonmasdan qo'yishlari o'yinga qo'ymasliklari ishonmasdan o'shanda ham futbolist ozgina bo'lsa ham psixologiчeskiy sinadida o'zizni o'sha koziriiz nahotki bu mandan foydalanmayapti degan maqsadda ozgina sizda ruhan tushkunlik bo'ladi и pasayish bo'ladi hop mana manshu karyerangiz davomida yig'sa agar jarohat olib safdan chiqqan paytlaringizni bir ikki yillarga yaqinlashib qolsa kerak umumiysi umumiysi shunaqa ikki yillarga yaqinlashib qoldi man hozir aniq hisoblamagandim lekin shu taxminan shunaqa bo'ladi shunaqa bu ikki yil davomida hech kim eslamasa g'alati bo'lmaydimi futbolchiga birdan esdan chiqib qolsangiz hamma hammani e'tibor markazida turgan kuniga ikki mahal mashg'ulot o'tkazib turgan odamlarni ichida yurgan odam ikki yil uyda o'tirib qolsa bu qanchalik qiyin boshida ko'nika olmaysiz o'zim misilga aytan lekin sekin ko'nikishni boshlaysiz o'zizda shunaqa narsa bo'ladiki nahotki man shunaqa bo'lib qoldim deb yana ruhan o'ziz kuchayishni boshlaysiz ya'ni bu kuch qo'shadi deysiz kuch beradii jarohatlar haqida gap ketar ekan davron hoshimov bilan o'sha tarixiy voqeani eslamasak iloji yo'q o'shani o'sha xotira baribir qoladiku xayolda shuni eslab bering o'sha vaziyatni o'sha epizodni nima bo'ldi nima o'tdi xayolingizdan bir boshidan chunki sizni o'zingizdan hech kim eshitmagan bu haqida hamma har xil versiyani aytadi kimdir ataylab qilgan deydi kimdir bilmay qolgan lekin o'zingizni versiyangiz yo'q hech qayerda o'zimni versiamni hech qachon aytmaganman chunki bu futbol o'sha yili o'sha bilan ko'milib ketganda o'sha jarayon sizdan iltimos qilishgan u yo'q man o'zim aytmayman u narsani man сразу javob beraman bu futbol deyman o'sha yerda ko'mganman deyman jarohat mana endi oradan ozgina vaqt o'tdi endi dangal uchun eksklyuziv dangal loyihasi uchun aytayotgan bo'lsam o'sha yili paxtakor bilan kubokda edi kubok uyda o'ynayotgan edik qarshida adashmasam pol final edi juda muhim bahs edi juda muhim baxs edi o'yin boshlandi o'sha tayyorgarlik yaxshi bo'lib o'sha o'yin boshlanganda o o'ninchi minutlarda davron agressiv o'ynashni boshladi Atayin, bunerse... Yok, atayin, Yok, atayin bu narsa yo'q buni atayin de atayin sindirish uchun emas murabbiy tomonidan uh... sizga nisbatan sal personal agressivroq o'ynash buyurilgan да e и sekin agressiv o'ynashni boshladi birinchi taymni o'rtalarida ikki uch marta yiqitgan yiqitdi и e, ermatov <laughs> edi irmatfı. e, faqat og'iz aka ogohlantiraverdi и e, birinchi taym tugadi o'shanda k uchtami agressiv o'ynagan bo'lsa ikkinchi tayim boshlandi ikkinchi taymni гдe то bir o'n beshinchi minutlarda esolmaman taxminan taxminan shunaqa vaziyatda turibmandeyiz man ma oldi deydim u e, yonimdan keldi endi uni man sindirdi deb ataylab sindirdi deyaolmaymanu sind, u u hech qachon masalan o'yinchini sindirdim deb o'ynamasa kerak и e, o'ynamaydi ham u shunaqa futbolist man boy, bilishim bo'yicha faqat agressiv uni no, xarakteri shunaqa o'yin manerasi shunaqa shunaqa ha unaqa futbolistlar hamma joyda bor bitta o'zbekistonda emas va uni asosiy ko'zlari ham shu o'zi shu a uh. и e, u yonidan kelib u mani oyog'imga emas u koptok tepdi и e, mani oyog'im uni oyog'ini tagida qolib ketdi u oru. og'riq u og'riqni tasavvur qilolmaysiz e, u shunaqa tez bo'ldiki soniya ichida раз burilib yuguraman и e, yonimdan kelib koptok tepyapti e, kop e, oyog'im oyog'imni tagiga qolib ketyapti и o'shanda man сразу sezyapman oyog'im sindi uncha munchasini yuragi ko'tarmaydigan jarohat edi ko'rganda ham hattoki ermatov kelyapti u tushunmayapti man сразу ko'rsataman oyog'im sindi deyapman u hayron qolyapti и oт ham bermayapti chunki u to'pga o'ynadida davron hoshimov o'sha uchun aa olmagan ekanda yo'q olmagan mana bir fakt hop keyinchi chiqib ketyapsiz bu manimcha karyerangizdagi birinchi katta jarohat eng katta jarohat mana shuarrdai va birinchisi birinchisi yoshsiz hali unaqa tajriba yo'q buni yengib o'tish o'sha nasilk'sha ko'taradiganda olib chiqib ketishayotganda nimalar keldi xayolga xayolimda faqat og'riqni qoldirish nimadir qilishlarini xohlardim qattiqoqr di og'riq judayam edi и mani olib ketishdi sha travmatologiya shifoxonasiga o'sha yerda manda eng katta xato o'sha o'zida mani gips qilib qo'yishdi yaxshi tekshirmasdan да просто rentgen qilishdi и e gips qilib qo'yishdi ularni xatosi и e o'sha oradan 2-3 e kun vaqt o'tdi и e davron hoshiyev manga sms yuboryapti biz or, biz как сборныйda o'ynaganmizu o'rtoq yaxshimisan zo'r deb shunaqa sms jo'natyapti uch <laughs> kundan keyin bo'lmasa u ataylab masalan mani sindiraman yoki nimadir qilaman deb harakat qilmadi u просто kopto o'ynadi koptoga o'ynadi o'zi и mani oyog'im sindi bu siz nima deb javob yozdingiz yaxshimisan deb yozganda da yaxshi rahmat bu futbol deb yozib yubordim bo'ladi de hayotda demak shu uch kun o'tganda allaqachon kechirib bo'lgandiz hoshimovni yo'q сразу emas baribir ham qanaqadir yillar davomida masalan unga nisbatan mana shu salgina shu qo'polligi uchun salgina xafa bo'lib yurgan yillarim bo'ldi и e yana chiqib o'ynagan paytim ham chunki sezyapsiz avvalgi o'yiningiz yo'q o'zingizni ham jarohatdan keyin jarohatdan keyin дa jarohatdan keyin chiqqanda unaqa o'yinim yo'q rostdan u yana birga o'ynadik и o'shanda ham baribir qanaqadir qo'rquv bo'lar ekanda yana u tomondan kimdir kelyaptimi ho'p mana qachon kechirganingizni his qildingiz uch ko'p yillar bo'ldi ko'p yillar bo'ldi да oж man adashmasam bir koreyadan ketishdan oldin manimcha ikki ming o'n oltinchi yo o'n yettinchi yillarda manimcha o'sha bahrayinda ketdim уже u narsa esimdan chiqib ketdida butunlay uman kechirish kechirmaslik u kechirish bizn nima u xudo kechirib yuboradi shunaqa gunohlarni bi efirdan oldin gaplashganimizda hozir gaplashdim dedingiz telefonda nimani gaplashdingdi hozir emas mana yaqinda o'sha nima bo'yicha davron hoshiy mana biz bizbe nimaga borib o'ynadik nabahorda o'ynadik u jarohat bilan o'ynadi oyog'ida jarohati bor <laughs> ekan jarohat bilan o'ynayapti и biz aytamiz e man aytdim mana sani oyog'ing <laughs> og'riyotgan <laughs> bo'lsa nima qilasan o'zingni bunaqa qiyna o'sha qiynab ha ukoldda ukolda u uni yugurishini ko'rsangiz вобще u qo'pol qilib aytganda bitta oyoqda oqsoqlanib yuguryapti biz aytyapmiz buni kechiktirmagin yo buni operatsiya ili nimadir qilish kerak o'shanda gaplashganmiz kechirishimdan keyin mana an unutib yuborganmdan keyin biz u bilan faqat gaplashamiz unaqam nimasi yo'q futbolchi sifatida ham y qanaqa odamgarchilik sifatida ham yaxshimisan mana shunaqa bu yaxshi men xursand bo'ldim buni eshitib masalan ba'zi insonlar bunaqangi jarohatdan keyin bir umr kechirmaydi kechirmaydi man juda ko'p futbolchilarni bilaman bir umr kechirmaganini va hozirgacha ham nafrat bilan eshitaydigandi lekin sizdan unaqa reaksiya kutmaganedim qo'yil balki bu xarakteringizdir да balki shunaqa xarakterman emas сразу unutib yuboradigan xarakter manda bu yaxshi и o'sha davom aytayotgan bo'lsam и nabahorda necha o'ynadik biz unga aytdik oyog'ingni ko'rsatgin и nimadir qilgin лечениa olgin bo'ldi gaplashamiz o'rtoq deb do'sta xayrlashdik и man yaqinda travma oldim и shunaqa vaziyatlar bo'lyapti hozir manda operatsiya yoki лечениyя mana shunaqa и internetga chiqib ketdi Uh -huh. iruch kun oldin internetga chiqib e ketibdi buni uh -huh. kim qo'ygan bilmayman и uh o'sha -huh. e, kechasi man o'qigan bo'lsam ertasi kuni ertalab telefon kelyapti и e, men усепеть qilmadim ko'tarishga и yozi man o'zini klichkasi bor maykonman keyin man, atibor, man. Uh -huh. <gülüyor> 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 telefon qilyapman yaxshimisan hol ahvol so'rab и e, оказываетсa u o'sha operatsiya qildirib kelgan uh -huh. ekan и manga maslahat berdi mani oyog'im shunaqa dedi san ham agar oyog'ing operatsiya qilayotgan bo'lsa tezroq qildirib olgin vaqt bor shunaqa gaplashdik yaxshi demak bu o'sha hamma biladigan to'qnashuv yaxshi do'stlik bilan tugagan yaxshi do'stlik bilan bu bu xursand qiladi odamni janubiy koreyadagi mavsumlaringizni eslaymiz haqiqatdan ham zo'r o'ynagansiz rahma eng zo'r yillar bo'lsa kerak manimcha karyerangizni eng боевой bilmadim sizga koreya juda yoqqanmi yo murabbiy yaxshimidi yo o'yin uslubi yaxshimidi o'nta e, gol e, bu o'sha nasafda um, ham hisoblasa o'nta golda o'zi nasafda balkim ko'p edi yo yeah, mayli e, raqamlarga e'tibor qaratmang yeah. savolni boshqatdan qo'yaman janubiy koreyada mavsumlarni yaxshi o'tkazdingiz juda judayam ko'pchilikda yaxshi taassurot qoldi lekin u yerda ham ketishiniz komediya bo'lgan ekan koreyani eslaydigan bo'lsak juda yaxshi xotiralar man uchun rostdan ham u juda yaxshi mavsum bo'lgan и yaxshi chempionat ham и yaxshi xotiralar ham ketishingizchi ketishim ajoyib bo'lgan aytaman komediya bo'lgan ketishim mani chaqirgan trener ketib qoldi boshqa trener kelib ikkita o'yin o'ynatib mana san ketavergin deb uyga javob berib bero qaytdingiz keyin orqaga da orqaga bunyodkorga qaytdim o'shanda yana vadim abramov chaqirganda yarim mafsum o'ynab keyin buxoroga bordingiz yo'q u lushan payti adashtiryapsiz ha bu bilan bu bahranni ho'p agar mana hozir o'ttiz bir o'ttiz ikkiga qarab ketyapsiz uh, mabodo agar avvalo unaqa bo'lmasin super ligani yutmasangiz oltin medallarni olmasangiz bu sizga armon bo'lib qoladimi bosib o'tgan karyerangizga qarab turib masalan yillar o'tib superligani yutmaganingiz armon bo'ladimi bo'lmaydimi faqat to'g'risini ayting optimistik ruhda yondashish mumkin ha man boshqa narsalar yutdim lekin baribir har bir o'zbek futbolchi o'zini ichki chempionatini oltin medalini bo'lishi kerak deb o'ylayman m eng zo'rlari to'g'risini aytsam agar yutmasam конечно armon bo'lib qoladi shuncha futbol karerangizda bitta o'zbekiston chempionati yutmasangiz siz ikkinchi o'rin bo'lgansiz uchinchi o'rin bo'lgansiz o'zbekiston kubogini olgansiz lekin superliga oltin medallari yo'q yo'q agar kimdir tanlov qil yo san bu yil okan uka bilan yoki boshqa jamoa bilan bilmadim karyerang oxirigacha olasan oltin medalni yoki nasab chempion bo'ladi bitkkalasidan bittasini tanlasa qaysi birini tanlardingiz boshqa jamoaga o'tib o'sha oltin millial olganim yaxshi tushunarli o'zbekiston terma jamoasidan anchadan beri chaqiruv olmayapsiz kutyapsizmi o'zi nima deydi qachondir chaqirib qoladi yana terma jamoada o'ynayman deb o'ylaysizmi tayeni kelgan paytida shuni o'yladigizmi mani balki ko'rar balki chaqirardi ozgina bo'lsa ham shans bor ho man yuz foiz demayman ну harakat qilsa chaqirsa kerak hali umidingizni uzmagansiz terma jamoadan yo'q ho'p o'zingizni o'yiningiz terma jamoaga tortadi deb hisoblaysizmi adekvat fikr man lekin o'zimni maqtanishni yomon ko'raman lekin savol aktual muxlislar hal qilsin uni yaxshi shohruh gadoyevni eng zo'r yillari ortda qoldimi yo hali ham to'rig bormi eng zo'r yillar endi kelyapti zo'r javob optimistik zo'r javob mana hozir o'sha jarrohlik iro arafasidasiz bu haqida o'zingiz gapirganingiz uchun gapiriz bermoqchi emas edim bu savolni va o'sha jarohatlarni qisman qaysi birini eslamasak ham baribir o'sha davron hoshiev bilan to'qnashuvdan keyingi asoratlar baribir hammasi juda ko'p baribir jarohatlar sizni imkoniyatlaringizni nechi foizini olib qo'ydi deb o'ylaysiz potensialingizni nechi foiz potensialinizni ko'rsata oldingiz jarohat bu futbol bir qismi man o'ylayman ja ko'pini olib qo'ymadi nechi foiz realizatsiya qila oldingiz o'zingizni jarohatlar mani nimamni olgan bo'lsa yigirma o'ttiz foiz demak yetmish foiz o'z imkoniyatlaringizni ko'rsata oldim deb hisoblaysiz ko'rsatib kelyapman agar o'g'lingiz futbolchi bo'lmoqchiman desa nima maslahat berasiz unga mehnat qilgin bo'lmoqchi bo'lsang deyman o'zi bu yaxshi kasbmi deb so'rasachi qiyin emasmi deb so'rasa kasbni hammasi qiyin unda sabr undaq aytganingizni osoni yo'q faqat sabr qilib harakat qilish kerak karyerangiz davomida karyerangiz davomida siz futbolga ko'proq berdingizmi yoki futbol sizga ko'proq berdimi bir birimizga berdik qaysi biri ko'proq hazil adlar futbol menga ko'p narsa berdi d o'ylayman uchta eng muhimini sanang man o'ynamagan и man televizorda ko'rgan o'yinchilar bilan o'ynadim yaxshi yaxshi boshladingiz bu birinchisi umuman ikkinchisi man orzu qilgan e, kammi ko'pmi sovrinlar yutdim shu futbol sevib o'ynayapman futbolni shunchisi shuni berdi munday olib qaraganda futbol ko'p narsa berdida tushunarli ikki ming o'n ikki ming o'n to'rtinchi <laughs> yil oralig'ida o'ynagansiz terma jamada -e o'sha şey terma jamoa -e hozirgi katanis terma jamoasidan -e kuchliroqmi kuchsizroqmi kuchliroq nimani evaziga ijrochilarni evaziga bu ahmedov e hmm. e, yani, bu sever japarov bu denisov vaqtida osiyoni o'yinchilari и vaqtida o'shanda adashmasam pочти sakson foiz o'yinchilar chetda o'ynashardi le legonerlada to'g'ri hozirgi murabbiyni ya'ni stre boshqaruvidagi terma jamoamizni bu yil jahon chempionatiga chiqish imkoniatlarini qanaqa baholaysiz yaxshi avvalgi terma jamoalarga nisbatan yaxshiroqmi yok o'shalar bilan birdakmi hali ham shans ko'proq sakkizta yo'llanma bo'lgani uchunmi yo yo'q o'zi hamma terma jamoada o'zgarishlar bo'lyaptiyu o'zgarish bo'layotgani hisobiga bizni terma jamoada shans ko'proq deb o'ylayman ya'ni katta grand jamoalardagi o'zgarishlari fonida demoqchisiz дa tushunarli futbolchi futbolni ortidan boyib ketishi mumkinmi o'zbekistonda faqat o'zbekistonda faqat o'zbekistonda o'ynab hmm. yo'q nega bu qiyinroq masala qiyinoq masala emas bu mablag' to'g'ri keladi hmm. mablag'ini ololmay oyligini shu masalani aytyapsizmi yo'q bizda unaqa ə... Məblə... oylik beradigan ə... klublar kam o'shani that... evaziga o'zbekistonda o'ynaydigan futbolistlar <laughs> boy bo'lib keta olmaydi ho'p siz boy odammisiz boy emasmisiz siz o'zbekistonda ham o'ynagansiz xorijda ham o'ynagansiz siz boymisiz keling savolni boshqatdan qola mana shu futbol ortidan jamg'argan kapitalingiz bu uy mashina daromad balki bizneslaringizdir umumiy hisobda ikki yuz ming dollardan ko'pmi kammi o'n besh yillik karyerangiz ko'p desa ham bo'ladi uch yuz mingdan bo'ladi to'rt yuz mingdan aytib qolsa kerak tushunarli demak boya to'g'ri aytgan ekansizda futbol sizga ko'proq beribdidaда ho'p mana endi savolda shu to'rt yuz ming uchun siz nimalarni qurbon qildingiz nimalardan voz kechishga to'g'ri keldi eshitilishi oson to'rt yuz ming dollar topish haqida lekin siz buning uchun nimalardan voz kechganingiz haqida aytsangiz manga juda qiziq shu nima desam bo'ladi mana bu yoshligigiz <laughs> bo'ladiku endi quvnab kelayotgan <laughs> paytiniz maktabni как раз bitirgan yillaringiz o'shandan voz kechganman yoshligimdan bu narsa uchun yoshligingizdan voz kechganman да mashg'ulotlar avtobusda u o'yindan bu o'yinga пешком nechi kilometr sovuqda super ligani hozir akamkadan tashqari eng yaxshi uchta jamoasi qaysi birinchisi nasaf nefchi hozir paxtakoryoki navbahor paxtakor demak bu sda navbahor yo'q yo'q mani fikrim ya, albette, bu yo albatta bu shaxsiy fikr super ligani hozirgi damda ayni damda okmk futbolchilardan tashqari uchta eng zo'r futbolchisi kim hozir cheran travma bo'lib qoldi legionerlar ham hisobga kiradimi kiradi raan cheran birinchi o'rin uchalasi uchta uchtada bitta bitta darajada deb hisoblaymiz ha uchta de, deganingizga cheran shunchalik mm -hmm. kammi yaxshi futbolchilar superligada shunchalik kammi super ligada yaxshi futbolchi futbolchilar ko'p ko'pi jamoaviy bo'lgani uchun bittasi ajralib turmagani uchun man shunaqa o'ylanib turma yani oy? chunki cheran ajralib turadida ho'p ketdik yana ikkita variant ikkinchi variant akmal mazgavoy nega boshqacha tanlov bu chunki uni uni pozitsiyasida o'ynaydigan boshqa o'zbekistonda futbolchi yo'qda boksda boks, boks. markaz bilan anaqani ulaydigan hujumni yo'q qanaqa desam shunaqa deysiz lekin o'yinlarga ayt bersangiz sevash haq nazariy baribir no, qo'shibiz bitta mundoq olib qarasangiz hozir men ko'rgan o'sha o'yinchilarni aytyapmanda tushunarli bo'ldi demak cheran мозговой haq nazariy no? ho uchta eng zo'r murabbiy mirzaro qosimovdan tashqari berdiyev vhn e levchenka uchinchisi и e surxon treneriarsano дa ikkalasi odamlarni siz haqigizdagi fikri sizga qay darajada muhim yaxshisi yaxshi muhim yomoni e'tibor bermayman mnuncha demak faqat yaxshidesa e'tibor berasiz yo'q qanaqamalan yaxshi deb emasmas yaxshi gapirishsa nima e'tibor berasiz e, juda yomon gapirishsa значит uni onu... qaysi tarafidir sizga kerakligini olasiz и kerakligini olishingiz shart emas ho oxirgi marta qachon yig'ladingiz vaiuga oxirgi marta saudiya arabistoni bo'lganimiz safarida umrada umrada siz bilan birga o'ynagan eng zo'r uchta futbolchi kim bitta jamoadami farqi yo'q karyerangiz davomida karyeram davomida bu terma jamoa farqi yo'q aбсоut uchta eng zo'r futbolchi odil ahmedov Uh -huh. tema jamoada uh -huh. artur gvarkan asafda uchinchisi tandemmi или o'ynaganmi qanaqa o'ynagan bir jamoada bo'lgangiz bir jamda bolan xa i koreyada hmm. real yoki barsa real nasafdagi shahrux gadoyev yoki okkg shahruh gadoyev orqga qaytib bo'lmaydi akmkadagi shahruh gadoyev zo'rg'a javob berdigiz <laughs> lekin <laughs> yo'q ortga qaytib bo'lmaydida u qaytib nah, nah. bo'lmaydi vaqt mayli murabbiy sifatida abramov yoki kapadze va kapadze bilan ishlamaganman abramov bilan ishlaganman o'shaning uchun abramovg aytishingiz kerak to'g'rimi o'zbekchilik qilib yo'q kapadze nimaga hozirgi kunda kapazeni ishlayotgani yoshlar <us> bilan juda yaxshi shatskix yoki levchenko levchenko masharifov yoki shomurodov shomurodov shatskix yoki genrix shatskix uchu bir hisobidagi g'alaba yoki ikki nol hisobidagi g'alaba qaysi biri uchu bir yoki ikki no qaysi biri uchu <us> <us> bir kuch nimada kuch sog'lom raqobatda tushuntiring har doim sog'lom bo'lsangiz raqobatlasha olasiz и o'zingizga ishonasiz kuchiniz borligiga sog'lomsizda boshqacha yondashuv qanaqa ko'ryapsiz masalan man shunaqa deb o'ylayman chunki sog'lom bo'lsangiz birinchi ocheredda yura olasiz to'g'ri ko'chaga chiqasiz nafas ola olasiz chunki siz his qilyapsiz siz his qilyapsiz sog'lomsiz biz bu narsani bu ne'matni ko'pincha sezmaymizda borligini hmm. yo'qotganda sezamiz да yotib qolganda ey ollohim deb eslab qolamizda de. shuning uchun ollohga ham keltirib har doim sog'lom bo'lsangiz qo'pol qilib qo aytganga hammaga kerakigiz xoyl <laughs> <laughs> bugun dangal loyihasida man ko'rgan eng optimist futbolchilardan biri shohruh gaddoyev bo'ldi so'nggi so'z o'rnida sport uz va buni kuzatuvchilar uchun fikrlaringiz tilaklaringiz <laughs> bo'lsa marhamat avvalambor sport sportimizga rahmat chaqirganlaringiz uchun bu karyeram davomida birinchi marta video intervyu olishlari sizlarga katta rahmat ishlaringizga omad hammaga omad tilayman rahmat sog' bo'ling suhbat uchun